Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qarim ila yaxshimi? Sizlar tuzumsizlar? Charchamayapsizlar? Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshi kayfiyatda kelyotgandim. Ishxonaga kirishdan oldin bir voqeaga duch kelib qoldim, bolla. Eshigimning tagida do'kondan narsa olib, bir akamiz mototsiklda turgan ekan, qop-qora chiroyli, pachti yangi tabloda hali laminatlari turibdi, boshqa turibdi. Xullas, men nima demoqchiman, yo'llarga borib qiziqib maroq bo'lsang, aka, yangi sotib olibsiz. Alloh xayrli qilsin, chiroyli niyatda boruvdim. Ha, aka bilan ozgina gaplashib turdik. Ish pulga oldingiz endi bu 250 talikni desam, yo'q, qanaqa 250 talik yoki 400 kubalik bo'ladi. Lekin mototsiklga mundan engash pasini qarasam, 250 kubalikda bitta silindr turibdi bo'ldi. I potom ana yonidachi mundan ana bilasizlarmi, ruchnoy vot g'iq-g'iq qilib zavod qiladigan anaqa bo'ladi, ruchnoy kuluvchi bo'ladi. Shular bilan turibdi. Oke dedim, yo yolg'on ishlatyapsizmi, yo rostdan xabaringiz bormi? To'g'risini ayting, ko'p uchraydi mot riderlarda. 200 kubani 400 kubi deydi, 150 bosadigan 200 bosadigan deydi. Shunga aytsam, yo'q, aka, Allohga qasam 400 tari deb sotishdi menga dedi. Ya, akazitsa bilsam, o'zini tanish sotgan ekan, bolalar, shu Xitoydan hammaqatdanroq olib kelgan ekan. Mototsikl 200 kubalikda, bolalar, chetiga ham yozib qo'ygan 249 kubimi deb. Shunaqa deb qo'ygan, Xitoy ekan, yana o'zini qarindoshi ekan, bolalar. Bo'yotgan voqeani qaranglar, juda ham bir tushkunlikka tushib ketdilar, yonimda telefon qo'yotdilar. Ay yaxshi, sen tuzumsan, men mototsikl hozir 400 talik bilan qo'yib, akam shu ustiga 400 talik bilan qo'yib, ketdi, vapsh qolib ketdi, deyotdilar-da. 400 talikmi o'zi bo'lsa, ay 100 talik, men seni aldab sotmasam kerak deb, yonimda shunaqa fitna yolg'on bilan telefonda aloqalashyapti. Hani akani shunaqa nasrinalar tushib ketdi, aka Alloh rozi bo'lsin, rahmat sizga, deb anaqa ketdilar. Xo'p, siz shunaqa to'g'risida bitta video olaman. Boshqalarga ham manfaatli bo'ladi, aka, sizni boshingizga shunaqa tashvish tushmasin, deb. Aytdim, yo, oling, oling, aka, gap so'zi yo, rahmat, deb anaqa ketyaptilar. Baraka topkurlar, Allohdan qo'rqinglar, akalar. Shu olgan qanchadir pulinglarni oilangizga olib kirasizlar, tijorat qilasizlar. Yana 3.5 ming dollarga sotib yuboribdi-da. 2000 prebeg yurgan ekan, 3.5 ming dollarga sotib yuboribdi. Allohdan qo'rqlaring, ey birodarlar. Qo'y bunaqa harom pul qilib, birovning ishonchiga kirib, foydalanib, boshqa qilib, bunaqa yolg'on ishlar sotmalaring. Bu insonku bilmas ekan, gap so'zi yo'q. Xabari yo'q, boshqa yo'q, umuman tushunchaga ega emas ekan, skuterdan keyin endi o'tirgan ekan. Loqal sila odam bo'linglar, silani xabaringlar bor, shunaqa narsa sotayotganinglardan, boshqa qo'yotganinglardan. Birovning mulkini mana qilishdan, birovning ishonchiga kirib, yolg'on gapirib, foyda daromad qilishdan bu surib ketadi. Shunaqa joylardan tish chiqib ketadi, lekin o'zingiz kutmagan joylardan tish chiqib ketadi. O'zingiz ursa xop-xop, bola-chaqangiz urmasa, birodar, unaqa ish qilmagan, Allohdan qo'rqinglar. Shuncha men aytmoqchi bo'lgan tavsiyam Olexdanmi, qatlandirmi, nima durmi, xullas mototsikl xarid qilgani ketyapsizlarmi, katta xolaylarning o'g'li bo'lmaydimi? Tushunadigan odam bilan boringlar, baraka topkurlar. Mana shunaqa yolg'onlar juda ham ko'p uchrab qoladi. Ehtiyot bo'lamiz, akalar. Loqal haydab yurgan odam yoki shunaqa kubani haydab yurgan odamni olib boringlar yoki pasasti bir mingan odamdan iltimos qilsanglar, yo'q demaydi. Aka, xarid qilgani ketyapti mototsikl. Shuni qara bering, yaxshimi, yomonmi, nima? Avvalambor insoniga qaranglar. Sotuvchisi qanaqa odam bo'lsa, motosi ham shunaqa odam bo'ladi, akalar. Shu ertalabdan yomon jahlim chiqib ketdi, shu to'g'risida bitta video olib qo'yib yuboray, shunaqa insonlarga yetib borsa deb. Men to'g'risi Alloh taolo kifoya qilsin sizlarga insonlarga. Kuninglar xayrli o'tsin, rahmat, salomat bo'linglar.